Siz ko'rib turgan mana shu bino Illinois shtati Chicago shahridagi Cook deb nomlangan county, ya'ni tumanda joylashgan. Bu bino qachonlarda juda qo'rqinchli va qarovsiz tarzda edi va bu yerdan odamlar o'tib ketishga ham qo'rqishardi. Lekin yaqinda bizni vatandoshimiz Shohruh Muhiddinov bu joyni sotib olib, o'zini Samarqand deb nomlangan restoranni ochdi. Mana shu yangilikni bilgach, ushbu tumanning hokimi bu yerga kelib, Shohruhga va uning oila a'zolariga Yevropaga borib dam olib kelishlari uchun bepul tarzda biletlarni sovg'a qilgan va ichkariga kirib, bizni milliy taomlarimizni yeb mazza qilgan. Keyinlar biz ham kirib, mazza qilib o'z taomlarimizni yeymiz va Shohruh Muhiddinov bilan tanishib olamiz. Shohruh, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, hokim buvaga, qaysi taomimiz ko'proq yoqdi? Samarqandcha palov bilan go'shtli nonlarimiz. Zo'r-ku. Bundan tashqari, bu joyda hurmatli vatandoshlarimiz, siz chapchak nonlarni sotib olishingiz mumkin. Oshqovoqli bichak somsalar, qolaversa tandir go'shtlar, mix shashliklar, o'zimizni somsalar va ichimlikka eng zo'ri O'zbekistondan keltirilgan turshaklardan mana shunday tayyorlangan kompotlar. Umid qilaman, mana shunday restoranlar Illinois shtatida ko'proq ochiladi. Sizga esa omad. Rahmat. Ungacha esa hurmatli do'stlar, Mr. Atabek TV kanalida va Illinois shtatidagi Samarqand restoranida ko'rishganda, ko'rishguncha.